Oka, baribir qoraytirib bering, to'rttasini qop qora qilib beraman. Bugun men uchun o'zgacha kun. Eski mashinamni topshirib, yangi mashina olgani keldim. Ye, o'zingizni mashinangiz yaxshi-ku, qop qora qilib beraman ballonlarni. 4000 nonga tashlab keting. Bor, boshimni qotirma. Bich. Kuyasan avtoga xush kelibsiz. Menga mana shu BYD yoqdi. Nechi bilan to'layman? O'zingizni Matizingizni berasiz va 5 yil atiga bor yo'q 4 900 so'mdan to'laysiz. 5 yil tez o'tib ketar a? Ha, yangi tug'ilgan bolangiz bo'lsa, maktabga chiqquncha qutulib ketasiz. Ha, bo'ldi, qaq qo'yib bering. Mana hujjatlar. To'xta, xor bo'lasan. Arosani shu kuyga sopdik. Ichkiling tashagini. Ha, menga emas ekan u. Barakang bo'lmaydi. Zulmat kunlaring boshlanadi. Bu xumor, buni orqasidan hech kim ko'karmagan. To'g'ri yo'lga qayt. To'g'ri tanlov qildingiz. Aka, Balloningizni qoraytirib beraylikmi? 5000 so'mga. Yo'q, men Kuyasan avtoga mashinamni yengil olmoqchi bo'lib kelganman. Bichli. Bu ham bizga o'xshab kreditga mashina olib bich bo'lmoqchimi deyman. O'zi hammasiga sayt bo'lsa, nimaga o'shanda meni ogohlantirmagansan, olma deb. Bitta o'zim zerikib ketgandim-da. Balki buni ogohlantirarmiz. Qo'yaver, borib olursa, uchta bo'lamiz. Zerikmay yuramiz.